46 yosh yigit keldilar. Qizlarni uzatgan. Suhbatlashib shunaqa bir yig'lab berdilar endi. Sportchi yigit endi qaddi qomati kelishgan. Qizimni oyog'i qizini uzatgan ekan, qaynona aytibdiki, oyog'imdan o'pasan debdir. 3 marta o'pdi avval. Payponlarni yechib, engashib, qaynonani oyog'ini kelin o'pibdi endi, mayli endi yoshlari ulug', erimni onalari deb. Aytibdilarki, ertaga qarindoshlar keladi, o'shalarni oldida meni oldimga kelib oyog'imdan o'pasan debdilar. Umraga borgan hojona ekanlar. Qarang, ibodatga e'tibor qilyapti, namozini o'qiyapti, lekin birovga ozor beryapti. Banda o'zi shunaqada, bandaligini Allohning huzuridagi haqqini ado qilishga harakat qiladi, namozini o'qiydi, ro'zasini tutadi, juda taqvodor bo'lishga harakat qiladi, lekin banda bilan banda o'rtasidagi muomalaga e'tibor qilmaydi. Ha, kelin qanaqasiga qaynonani oyog'ini o'padi? Bu jabr bu zulm bu. 21-asrda ham shunaqa odamlar bor ekanda. Kelinga bir qul o'rnida ko'radigan, bir xizmatkor o'rnida ko'radigan.